Salom obunachilar, sizlar bilan Kosmos Minecraft. Bugungi videomizda o'zbek pullari, o'zbek telefonlari, короче, shu modni to'liq обзор qilib ko'rsatib o'tamiz. Keyin o'rnatishni ham birdan ko'rsatamiz. Agar modlar kerak bo'lsa, описание da o'zimni Telegram kanalim bor. Shu Telegram kanalidan videodagi modlarni topsanglar bo'ladi. Yangi мир ochib, bu yerda pastroqga o'tib, mana shu yerga o'tib, hozir pastroqga o'tasizlar и mana bu yerda mana yozilgan bu, mana smartfonlar va o'zbek pullari. Bosasizlar. Endi bu yerda yo'q. Endi bu yerdan kreativ qilib olib, buni bemalol biron xil serial qilmoqchilar bo'lsanglar yoki do'stlaring bilan maza qilib o'ynamoqchi bo'lsanglar, shu modni olib o'ynasanglar bo'ladi. Pullar bor, telefonlar bor. Video yoqgan bo'lsa, albatta layk bilan подписка bosib, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Mana kirib oldik. Endi sizlar bilan обзор qilamiz. Mana shu yerda hamma narsalar bo'ladi. Mana telefon, planshet, hujjat, plastik karta, hujjatlar bor, mana hujjat, mana pullar. Hammasini o'zi ko'rsataman. Bu 5 so'm, 500 so'm, 100 so'm, 200 so'm, 1000 so'm, 5000, 100 so'm. Короче, hammasi shunaqa. Mana bu yerda yana telefon bor, telefonlar, plastik karta, hujjatlar. Hozir sizlarga ko'rsataman bilan. Короче, hozir. Nimaga yana pastga tushib qolyapti? Mana, короче, mana hujjat. Чисто lekin hujjatga o'xshagan rasmlari bilan. И mana bu yerda plastik karta bor. Mana. Lekin haqiqatdan juda ajoyib mod, zo'r mod. Bu yerda telefonlar bor, pullar bor. Mana YouTube ham bor. Planshet. Planshetimiz. И pullar. Endi nima meni qo'lim insult bo'lganmi? Nimaga pullar? Ha, mana. Mana, короче, 5000 so'm. 5000 so'm и mana bu yerda 100 so'm. Mana shu lekin zo'r ekan. Rangi yoqdi. Bu yerda yana bor. Degan nimalar qoldi man sizlarga ko'rsatmagan. Keyin ko'pincha videoda ko'rgan bo'lsanglar, ko'p odamlar videosida ko'rgan bo'lsanglar, mana shunaqa telefon bo'ladi. Shunaqa telefon bo'ladi, mana shunaqa telefon ham bor. Mana. Cho'tki telefon. Mana pastda yana nimalar qoldi? Ko'rsatmagan. 100 so'm, 100 so'm, 1000 so'm, 5000 so'm. Короче, обзор lar mana shular, shuncha narsalar bor. Serial olmoqchi bo'lsanglar, bemalol shu modlar foydalanishinglar mumkin. Modlarni qayerdan topaman desanglar, mani o'zimni Telegram kanalim bor. Shu yerga shunday kirasizlar, obuna bo'lib qo'yib, bemalol modlar topsanglar bo'ladi, videodagi modlarni. И bemalol necha versiyaga ishlaydi, shuni men tashlab, короче, tashlayman shuni. Endi bu hozir menda 1.21 versiya bu. 1.21 versiyada bu o'zi ishlayapti. Короче, video yoqqan bo'lsa, layk bosing va obuna bo'lib qo'ying. O'z fikringizni kommentariyaga yozing va keyingi videolarda qanaqa modni chiqarishimizni yozing. Video yoqqan bo'lsa, albatta layk, 100 ta layk qilamiz, do'stlar, keyingi video chiqadi. Hammaga xayr.